Sarvarjon bilan omad tilab qolamiz. Juda ham go'zal chiroyli ovozlari bor. Malajiz Sarvarjon. Bugun Sarvarjon bizga muhim g'alabani keltirdi. Qutqarib qoldi. Juda bilasizlarmi qanaqa holat bo'ldi? Hech Sarvarjonga birinchi ahamiyat berilmadi-da. Akkasi o'sha nima desa bo'ladi? Brilliant yashirinib turgan ekan-da. Keyin orada mundoq qaravomiz ustozimni yuboribamiz. Shu bola bo'lish kerak edi. Keyin bitta anaqa eshitib qoldim. Ich ovozda prikol ovoz qilib aytilgan ekan. Keyin qarasam tanamizda ketyapti. И, короче, shu точно Sarvar san'atkor. Keyin haqiqatdan bitta eshitdim. Yo'q, o'zi men ham qalludim.